Assalomu alaykum barchaga. Telefonda qanday qilib dublyaj qilishni o'rgataman. Buning uchun bizga video maker ilovasi kerak bo'ladi. Ilovaga kiramiz. Ilovaga kirganimizdan keyin mana shu yerga bosamiz. Bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan videoni tanlaymiz. Videoni tanlaganimizdan keyin bu yerga bosamiz. Dublyaj qilishdan oldin videoning ovozini pasaytirib olamiz. 20 gacha pasaytiramiz. Videoni ovozini pasaytirib bo'lganimizdan so'ng musiqalar bo'limiga o'tib ovoz yozish tugmasini bosamiz va mikrofonni bosib ovoz yozishni boshlaymiz.